er qiladigan ham ayol. Millioner qiladigan ham xotin. Kunduzi itni ishlatib, kechasi otni ishlatib. Cho'p qilib, yo'g'ini bor, borini yo'q, xonani to'q, kayfiyatini yo'q qiladigan ham biz ayollar. Ba'zi jam boy qilib qo'yamiz, ba'zida xolilari bor qilib qo'yamiz. Ba'zida kiyintirib gul qilib qo'yamiz, ba'zida o'bigilarni bir qilib qo'yamiz. Turmushinglar zo'r, peshininglar sho'r, quloqinglar kal, oltin boshinglarni kal. Aytgan narsamizda narxdan olib bersalar maqtaymiz, olib bermasalar qaraymiz. Kasal bo'lsalar qaraymiz, kunlariga aylaymiz. Yo'llarda sog'inamiz, borlarda sog'amiz, yo'g'ida changlarda qoqamiz, yo'g'ida cho'ntaklarda qoqamiz, yo'g'ida tilimizdan yeygan. Shunda ham erimizga bildirib sabona qiladigan ham kim? Biz ayollar. Ayollar bor uchun nur sochar quyosh. Ayollar bor uchun lolalar ochar. Ayollar bor uchun barqaror bashar. Ayollar bor uchun erkaklar yashar. Ayollar bor uchun cho'ntaklar shishar. Zo'r she'r bo'ldi, maza qildik.